Kecha qo'ygan so'ringiz ozgina qimmatli qilar ekan, ancha arzonrog'i bormi degan obunachilarimiz uchun yana bitta so'rimiz bor. Hayitga oila a'zolaringiz uchun sovg'a qilishga yana bir so'rimiz. Marhamat. Bu so'rimizni razmeri 210 ga 260, oyoqlari burunlik. Chiroylik, oddiy lekin chiroyli chiqqan so'rimiz. Arzonroq so'ri so'raganlar uchun. Qo'llari shpuntlik, lagalari to'rttadan. Juda bir go'zal. Bu so'rimizning narxi 1 700 000 so'mga berib yuboramiz. Bir dona bor. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Laykni bosib, kommentariyada fikrlarni qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramlarni yaxshi o'tkazib olinglar.